Assalomu alaykum barchaga. Siz ko'rish kerak kanaldasiz. Yangi savollarni kutganmidingiz? Bugun biz siz uchun doimgidek eng ajoyib savollarni tayyorlab qo'ydik. Agarda siz kanalda yangi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lib, videosiga like bosib qo'yishni unutmang. Biz esa birinchi savolni boshladik. Juda qattiq qo'riqlanadigan qamoqxonadan mahbus Itin kichik bir shaharchaga qochib ketdi. Bu ishni o'rganish esa politsiyachi Tomsga topshirildi. U esa birinchi ishni o'sha yerlik aholini so'roq qilishdan boshladi. Ammo shaharchadagi hech bir inson unga Itin haqida ma'lumot bera olmadi. So'ng Toms mashinasiga qaytganida ko'rdiki, mashina oynasiga qo'yib ketilgan xatni ko'rib qoldi. Hatta Itin daryo bo'yida joylashgan 3 uydan birining podvalda yashirinib olganligi haqida yozilgandi. Tomas bu xatni kim qoldirganini hech ham bilmasdi, ammo buni tekshirib ko'rishga qaror qildi. Daryo qirg'og'iga yetib keldi va o'sha xatda aytilgan 3 uyga ko'zi tushdi. Birinchi uy baland sim devorlar bilan o'ralgan bo'lib, it himoyasida edi. Ikkinchi uy esa suv ustida qurilgan edi. Uchinchi uy esa kattagina 3 etajli hashamatli edi. Xo'sh, Tomas qaysi uyni birinchi bo'lib tekshirib chiqishi kerak? Birinchi uy to'g'ri kelmaydi. Itin bu itni oldidan o'tib podvalga berkina olmaydi. Ikkinchi uyda esa podval degan narsani o'zi yo'q. Demak, uchinchi uyni birinchilikda ko'zdan kechirib chiqish kerak. Sirli laboratoriyada robot boshqaruvdan chiqib ketdi. U himoyachi robot bo'lishi kerak edi, ammo noto'g'ri dasturlar tufayli endi u odamlarni yo'q qilishni xohlab qoldi. Laboratoriyadagi turli usullar yordamida uni yo'q qilishga urinib ko'rishdi. U qizishdi, to'g'ri kelgan narsani uloqtirishdi, ammo robot eng chidamli metaldan tayyorlangandi va hech qanaqa o'q uni tesha olmasdi. Laboratoriya olimlari qanday qilib robotni yo'q qilishga bosh qotirishdi? Balkim unga maxsus tezotar plyumot bilan o'q uzish kerakdir. Yoki bo'lmasam eritadigan maxsus kislotani sepish kerakmikan? Yoki unga kuchli elektr tokidan o'q uzish kerakmikan? Sizning vazifangiz shu 3 variantdan qaysi biri robotni yenga olishini aniqlash. Boshida aytganimizdek, robot eng chidamli metaldan tayyorlangan va hech qanaqa o'q uni tesha olmaydi. Shu tufayli plyumot varianti to'g'ri kelmaydi. Ammo metal elektrni yaxshi o'tkazadi. Robotdagi mana shu elektr togi tegilmasin degan belgini ham ko'rgan bo'lsangiz kerak. Bu degani bizga eng yaxshi qurol sifatida elektr tokini olishimiz mumkin. Viktor sirli laboratoriyada ishlar edi. Qiladigan ishi unchalik og'ir bo'lmasa ham juda ham muhim edi. Shu ishlar tufayli olimlar deyarli uxlashmas, juda ham charchashar edilar. Aynan shu sabab Viktor nusxa qiladigan qurilmadan jamoasida foydalanishga qaror qildi. Ammo qurilma hali to'liq ishlab chiqilmagandi va shu sabab bir xil holatda nusxa qilmasdan ayrim xatoliklarni qildi. Hozir sizga ko'rsatiladigan nusxalarga va suratga diqqat qilib qarab, ulardan qaysi biri haqiqiy ekanini topa olasizmi? Agar diqqat bilan qaragan bo'lsangiz, mana bu haqiqiy ekanini, qolganlarida esa kamchilik borligini sezgan bo'lsangiz kerak. Mana bu Viktorning haqiqiy jamoadoshi. Endi esa eng qiyiniga navbat. Diqqatli bo'ling. Xo'sh, bulardan qaysi biri haqiqiy va qaysilari nusxalar ekanini topdingizmi? Agar topa olgan bo'lsangiz, unda kommentariyada o'z javobingizni yozib qoldiring. Ko'ramiz, necha kishi to'g'ri javobni topa olibdi. Olis-olis kelajakda jinoyatchilar harbiy bazaga hujum qilishdi va vaqt mashinasini o'g'irlab ketishdi va o'tmishga yashirinishdi. Vaqtlar aro jinoyatlar bilan shug'ullanadigan maxsus politsiyachilar bu ishni ancha vaqt o'rganishdi. Ular ancha vaqtlar aro yurishib va nihoyat jinoyatchilarni qo'lga olishdi va panjara ortiga jo'natishdi.
Ammo bu vaqtda jinoyatchilar vaqt chizig'ini buzib yuborishgandi va o'tmishga kelajak aralashib qolgandi. Endi esa politsiyachilar bu holatni ham to'g'rilab chiqishlari kerak. Hozir sizga ko'rsatiladigan suratlarga diqqat qilib qarang. Aytingchi, bu suratlarda nima g'alati? Aha, siz bu soatni ko'rdingizmi? U aniq bu vaqtda bo'lishi kerak emas edi. Umid qilamanki, diqqatli bo'lib bu robotni ko'rdingiz. Qoyilay, dronlar bu o'tmishda ham uchishni boshlab yuborishibdi. Mona Lisa chizilgan vaqtda samolyotlar o'ylab ham topilmagan edi. Bill ishdan uyga qaytayotgandi. Shu vaqtda orqasidan kimdir kelayotganini payqab qoldi. Orqasiga qayrilishga ulgurmasdan boshidan zarba qabul qildi va hushidan ketdi. Ko'zini esa bir podvalda ochdi. Eshikka yaqinlashganda esa Billni nima qilish haqida gap ketayotganini eshitib qoldi. Eshitilgan gaplardan shu ma'lumki, ular Billni o'g'irlab ketishgan va niyatlari ham yaxshi emas. U tezlikda bu yerdan qochishi kerak. Eshik juda ham mustahkam, sindirishi lozimsiz. Bill shiftda joylashgan havo almashish uchun qoldirilgan joyni ko'rib qoldi. U bemalol bu yo'l orqali bu yerdan chiqib keta oladi. Ammo u anchagina balandlikda joylashgan. Ammo Billning baxtiga podvalda turli xil kattalikda bo'lgan qutilar bor edi. Xo'sh, Bill qutilarni qanday tartibda joylashtirsa, bemalol o'sha yo'l oldigacha chiqa oladi. Agar bel qutilarini mana bu holatda joylashtirsa, bemalol havo almashish yo'lagigacha yetib oladi va bu yerdan chiqib keta oladi. Kichik bir qishloqchada qotillik sodir bo'ldi. Mahalliy fermer Davidni kimdir xaskash yordamida o'ldiribdi. Shahardan yetib kelgan detektiv esa so'roq qilishni boshladi. Julia u qotillik kuni juda ham uy ishlari bilan band bo'lganini, to'g'ri, u Davidni yoqtirmasa ham, u Davidni o'ldira olmasligini aytdi. Mexanik Jim esa Davidni doimo qanaqadir g'alati va qo'pol odam bo'lganini, qotillik kuni esa o'z traktorini tuzatish bilan band bo'lganini aytdi. Qariya Sofiya xola esa David bilan juda ham kam suhbat qurganini, qotillik kuni esa qolgan kunlar kabi to'qish bilan shug'ullanganini aytdi. Politsiyachi bu 3 kishidan qaysi biri qotillikni amalga oshirganini bildi. Xo'sh, sizda-chi, biror bir javob bormi? Diqqat bilan Sofiya xolaning uyida osilgan hovli ish qurollariga qarang. U yerda xaskash yetishmayapti. Davidni ham aynan xaskash yordamida o'ldirishgan edi. Politsiyachi ham aynan shuni sezib qolgandi. Max junglidagi sirli g'orni o'rganib chiqishni xohlab qoldi. Sababi u yerdan biror bir xazinani topishni ko'zlagandi. Ichkarini ancha vaqt kuzatib, u bir nechta olmoslarni ko'rib qoldi. Endi boyman degan fikrda olmoslarni ushlagan ham ediki, u kelgan joy tosh bilan to'silib qoldi. Shift esa sekinlik bilan pastga qarab tusha boshladi. Hamma joyni tezlikda ko'zdan kechirgan Max o'sha yerda turgan bosh qotirmani ko'rib qoldi. Qoidalarga ko'ra, u bir dona chopga o'zgartirish kiritib, bu tenglikni to'g'rilashi kerak. Agar ikkita chopga o'zgartirish kiritsa, shift birdaniga yerga qulaydi. Tezlikda bu bosh qotirmaga diqqat qilib qarab aytingchi. Xo'sh, qaysi chopga o'zgartirish kiritib tenglikni to'g'rilash mumkin? Agar biz bu chopni bu holatga tushirsak, 0 soni 6 ga aylanadi. 3 qo'shilgan 3 esa 6 ga teng.
Shu bilan bizning bugungi savollarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Savollarimiz sizga yoqdi degan umiddamiz. Siz esa savollarimizni nechtasiga to'g'ri javob berganingizni albatta kommentariyada yozib qoldiring. Bizni qo'llab-quvvatlash uchun esa videosiga like bosib qo'ysangiz va videolarimizni do'stlaringizga ham taklif etsangiz, bag'oyatda xursand bo'lardik. Sizlar bilan Ko'rish kerak kanali bo'ldi. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha, sog' omon bo'ling.